Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Xo'p, demak darslarimiz davom etadi. Suhbatimiz mavzuyimiz zazimleni haqida edi, zazimleni. Yerlatish o'zbekchasiga yerlatish. Demak, oldingi o'tgan darslardan qisqacha xulosaviy fikrlarni aytadigan bo'lsak, demak, zazimleni nima kerak ekan? Odamlarni xavfsizligi uchun. Asosan odamlarni xavfsizligi uchun qolaversa, ba'zi bir shunday uskunalar borki, o'sha faza simlari shilinib, nimadir bo'lib, korpusiga tegib qolsa, ichidagi bir plata yamidi, bir chastotnikka o'xshagan jihoz yamidi, yana nimagadir chista moddiy, materialni zarari bor. O'sha yerda nimadir buziladi. Qaysidir relays kuyib qoladi, qaysidir platasi kuyib qoladi, qaysidir kondensatori paqillab ishib yorilib ketadi kondensatorlar. Shunaqa bir materialni talofot yetadi. Ana unga ham daxli bor. U roli ham bor, lekin u kam. Asosiy roli bu mavzu bag'ishlanadi. O'zi nega qilinadi? Zazimlini personalni deganimiz, demak, u personaldan biroq odamzod, odamlar. U ishchidir, injenerdir, elektrikdir yoki oddiy bir artib hamayoni artib supurib yuradigan tozalovchilar bo'ladi-yu, farrosh, uborshisi deydimi? Shunaqa odamdir o'zi, elektrik xodim bo'lmagani bilan o'sha uskunalarni changini artib, tegini supurib, orasida o'sha tozalikka mas'ul bo'lgan xodimlar ham bor, asosan ayollar ishlaydi. Ana ular teginib ketganda bilmaydi, faza ichidan teginib yotgan ekan bitta faza. Nimadir bo'pti, chiqib ketib qopti. Bo'ladi, ba'zida vintlar bo'shaydi-da, bitta sim o'zidan o'zi shunday chiqib ketadi. Ko'p tolali bo'lsa, gipkiligidan chiqqan joyida qolar. Ba'zida monolit simlar qattiq bir yaqimda tortilishga moyil bo'lsa, mexanik kuchlanish ostida bo'ladi, elektrik emas. Chiqishi bilan unda surilib, o'zi elektrikka o'zi qotirganda uni bunda tortib, bunda tiqib qotirib qo'ygan bo'ladi. Bo'shashi bilan yana bunda chiqib, bu yoqqa surilishga moyil bo'ladi. Monolit simlar bo'ladi ba'zi. Shunday bir joy bo'lib qolib, o'sha korpusga tegib qolishi mumkin. Prosta chiqib ketib. Yoki qandaydir hasharot, termitlar bizda yo'q. Ya'ni mana bizda u muammo yo'q, ba'zi davlatlarda u kattagina muammo u ham. Bir chumolini o'zi oilasidan, chumolilar oilasidan kattagina boyiga chumolini og'zida ambri bo'ladi, tishlaydigan. Shunisi juda kuchli. Shunaqa kuchliki bemalol simni ustidagi izolyatsiyani bemalol kesib ola oladi. Xuddi kusachkada keskandek. Kesib, ochib tashlaydi simlar. U yeb qo'ygandir, sichqon yegandir, nima bo'lgandir va hokazo. Yoki qanaqadir qisqa tutashuv bo'lib, paqillayman deganda juda qisqa muddatda bo'lgani uchun avtomat otmay qolib, yana joyiga kelib qolib sxema, lekin o'sha uje ochilib ulgurgandir. U teginib yotgandir karabani ichida. Bitta paq qilishi bilan izolyatsiya erib ulgurib, orqasiga karabani ham eritib, korpusga tegib qolgandir. Yoki bir-biriga zich ketayotgan 10lab, 50lab simlar bor, puchok deymiz. Simlar shodasi deymiz hammi. Ana shu yerda bittasi paqillab karotki bo'ldi-da, uni oloviga yonidagi simlar ochilib qoldi. Lekin teginmadi bir-biriga. Prosta izolyatsiyani eritib yalang'och qilib qo'ydi. U boshqa tomondan tegib turdi korpusga. Ana shunday bo'lib faza korpuslarda dejurit qilib qolganda, u uyda xaladinlikda ham bo'lishi mumkin. Gaz plitada bo'lishi mumkin. Gaz plitalar ham hozir elektrichskiy bo'lib ketdi, anu joyi. Pasidagi duxovka deydimi? Duxovkaning eshigini ochsa lampochka yonadi. Demak, elektr olib kirilgan, unga sim issiq joy, sim erib qolgan bo'lishi mumkin. Chiqib ketgan bo'lishi mumkin ichidan.
duxovka hozirgi gaz plitalarni elektrikli zajigalkasi ham bor. Gaz yoqib turganda knopkani bosib chirr etib avtomobilni svechasida iskira o'tganda iskira o'tkazib shunaqa qurilmasi bor. Hammasi elektrikli. Unga teginib qolgandir, kir mashinaga teginib qolgandir va hokazo nima bo'lganda ham odamzod o'sha yerda yurgan odamlar shunga teginib ketib tok urib bir sog'lig'iga putur yetib, mayib bo'lib yoki undan ham battari o'lib tok urib, xudo saqlasin. Mana shularni oldini olish uchun asosan zazimlenik qilinar ekan, shu tizim qilinar ekan va qolaversa, 80% bu bo'lsa, 20% odam aralashmaganda ham uskunani o'ziga ham agar shunday bir jihozlar, bir sxemalar borki, elektr sxemalar faza shilinib, o'sha korpusga teginib qolsa, uskunani o'ziga putur yetadi. Mayli odamni tok urmas, o'lmas, lekin uskunani o'ziga bir nimalari kuyib ketadi, platalari kuyib ketadi, tranzistorlari kuyadi. Mana shunaqa tomonlari ham bor. Uni ham o'z ichiga oladi. Demak, zazimlenani ma'nosi shu. Ha, bu zazimlena deyilar ekan, ha? A kontur zazimlena nima edi? Kontur zazimlena bu yer bo'lsa, yerga qoqib qo'yilgan bitta metal etildi. Tokni yaxshi o'tkazadigan metal nimadir? Metal nimadir? Ustiga mana yana bitta palasa ulab, olib chiqib, mana bu elektrik shit bo'lsa, shitda alohida zazimlenik uchun ham bitta gruppa ajratilgan bo'ladi. U shinadir, u cross moduldir, farqi yo'q. Bir shoxlatgich, ya'ni bitta kiradi, bir necha chiqib ketadigan любой narsa. Oddiy alyuminiy shinami, mis shinami, cross modulmi, nimadir. Mana shunga olib borib qo'yiladi ular. Mana bu bitta bo'lishi mumkin, ikkita qoqilgan bo'lishi mumkin, uchta bo'lishi mumkin, yuzta, mingta bo'lishi mumkin. U farqi yo'q. Mana shularni hammasini ulanib bir-biriga olib chiqib, mana shu yerga qotirgandagi, mana qotirishdan oldim, mana bu konstruksiyani, mana shu konstruksiyani va mana shu konstruksiyani nima deymiz? Kontur zazimlenini berganmiz shuni. Kontur. Ya'ni zazimlenani konturi degani, konturi sal g'alati eshitilyapti. Zazimleniyanni marshruti degani, ya'ni o'rtacha londa qilib aytganda yerga oqish yo'li degani. Kontur zazimleniy degani tok yerga oqadi. Qaysi yo'l bilan oqib ketadi? Qaysi yo'l bilan? Va tok yerga oqishi har xil. Bunda oqadimi? Tepadan oshib tushib oqadimi? Kelib turib 3ga 4ga bo'linib oqadimi? Umuman qaysi marshrut bilan? Qaysi yo'l bilan oqadi? Mana shu yerga oqish yo'li degani kontur zazimlenik deb shuni aytadi. Kontur zazimlenik. Mana o'sha kontur. Demak, yo'lga albatta yerga qoqilgan nimadir metal narsalar, ularni bir-biriga ulagan peremichkasi, bu ham metal va olib borib shitgacha olib borib qo'ygan joyi mana. Shu hammasi tokni oqish yo'li bo'lgani uchun, shu yo'lga kirib ketgani uchun, demak, mana shu oblast, mana shu ajratib ko'rsatgan narsaga, mana shu metal konstruksiyaga kontur zazimlenik deyilar ekan, kontur zazimlenik. Mana bu narsalarchi ruschasiga zazimlitel, o'zbekchasiga yerlatgich deyiladi bular. Yerlatgich. Umuman bu jarayonga nisbatan aytilsa, yerlatish deyiladi. Nima bu yerda ish tashkil qilindi desa, yerlatish. Nima bu? Bolla yuribdi, kuvalda qo'lida bir nimalar qoqishyapti, yerda bir nima yotibdi, temirlar nima qilsinlar desa, yerlatish qilamiz, zazimlenik qilamiz deydi. A mana bu nima deb aniq bir narsani so'rasa, qoqilayotgan. A bu yerlatgichlar deydi. Mana yerlatgich buni ma'nosi. Xo'p, demak, zazimlenani qarshiligi 4-10 bo'lishi kerak deb nuqul ko'p eshitamiz. 4-10dan oshmasin. Imkon qadar, mana zazimlenim ham zo'r chiqdi, necha chiqdi? Priborda o'lchashuvdi. 2-10 chiqdi, 2-1 chiqdi. Boyiga o'lchagan odam ham aytibordi, zo'r qipsilar, barakalla, baraka topinglar. Juda zo'r pakazatil. To'rga ham o'z ruxsat bor, sizlarniki qaranglar, 2 gacha bo'libdi. Juda zo'r chiqibdi zazimlenik deydi. 2-1, meniki deydi, bittasi 3-8 chiqdi deydi.
bittasi aytadi, meniki sal kattaroq chiqib qoldi de. Necha? 4 9 chiqib qoldi. 09 dagi katta chiqib qoldi deb hamma gapirib yurgan mana shu 2110, 3810, 4910 va mana shu qarshilik nima o'zi? Mana shu yerda. Kartina shu. Nima qarshilik shu? Hamma gapirib yuradigan qarshilik aynan nimani qarshiligi? Deyilsa elektrodlardan mana shu qoqilgan narsalardan yerga o'tish va metaldan tuproqqa elektronlarni kelib, metalni tark etib, bitta olamdan ikkinchi olamga ko'chib o'tishi. Metal endi o'ziga xos olam. Va u yerda atomlar bor, erkin elektronlar bor, metallik xususiyatlari boshqa, tuproqqa xususiyatlari boshqa. Mana bir olamdan ikkinchi olamga sakrab o'tayotganligi mana shu chegaradagi o'tish qarshiligi. Summarni bittasini bir tomonimi yo'q. Bittasini har tomoni, qoqilgan narsani ikkinchisini har tomoni, uchinchisini har tomoni, hattoki mana palasa bir-biriga ulagan palasa ham yerga ko'milib turgani uchun palasani har tomoni mana shu yerdan chiqquncha bo'lgan hammasini tuproqqa tegingan joyi borki hammasi qoqilganini bu yoq uchi ham teginyapti, bu yog'i ham, o'rtasi ham, eng tepasi ham hattoki bir-biriga svarka qilgan palasalar ham teginyaptimi turpoqqa? Mana shu hammasi mana. Mana shu o'tish yeridagi, o'tish yeri deganda hamma teginish yeri. O'tish yerini elektrik qarshiligini biza gapiramiz. 410 bo'lsin. Meniki zo'r chiqdi, 2110 bo'ldi deb. Ha? Buni tushundinglar. Demak, endi mana yerlatkichga kelsak, yerlatkich qoidada aniq bir anaqa yo'q, reglament yo'q. Любой bir tokni yaxshi o'tkazadigan narsa deyilgani bilan, ha? Biza rag'bat qildik nimaga? Nimaga ko'ynimiz ko'proq chopib, ko'proq predpochtenie berdik? Nimani ko'proq tavsiya qildik? Ugolniklarni. Va istalgan narsa qoqishimiz mumkin bo'lsa-da, formallar, ofitsiallar rasman istalgan metal narsa qoqishga haqqimiz bo'lsa-da, lekin nega biz aynan ugolokka, ugolnikka biz rag'bat qildik, tavsiya qildik, buni oldingi darsda gaplashdik, chunki bu yuzam bilan bog'liq. Yuzam bilan modomiki zazimlini o'zi temasida albatta qarshilik qismi qatnashar ekan, ha? Odamlar shunday zazimlini qilsa-da qarshiligi 84-10 bo'lib yotibdi. Qarshiligi. Qarshiligi 84-10 bo'lib yotibdi. Men zazimlini qildim deya olaydimi? Yo'q. Hatto qoqqan. Bir nimalar qoqqan, bir-biriga svarka qilgan, olib chiqib shitga olib borgan, hamma ishni tashkil qilgan. Kuni bilan o'sha yerda 4 ta odam avora bo'lib ishlagan. Va shundan keyin bo'ldi, o'tirib olib, oyog'ini uzatib, gerdey, men zazimlini qilib qo'ydim deya olaydimi? Deya olmaydi. Uni kim aytadi? Shuncha qilgan ishing bir teng yoki yaxshi qilsan yoki chala deb shuni kim oxirgi hukmni beradi? Va bunga qolsa gapiraveradi. Men zazimlini qildim deydi. Va men zazimlini qildim. 3 ta bola bilan kuvalda bilan ururib qo'llarim og'rib ketdi. Endi menga falon pul bering, zazimlini qilganimizga deb pul ham so'rayveradi. Bu ish qildim, zazimlini deb gapiraveradi. Lekin bu zazimlinami? Va buni gapi hujjatmi? Yo'q. Uni tekshirib protokol beradigan odam aytadi. Priborni olib keladi, tekshiradi, de, o'lchaydi-da qarshilikni. Qarshilikni o'lchaydi-da, keyin aytadiki, "Sen hech qanaqa zazimlikni qilmabsan. Qilgan ishing bir tenga qimmat ish" deydi. Mana deydi, raqam ko'rsatib turibdi. Va mendan xafa bo'lmagan. Ishimni yerga uryapti demagan. Qilgan ishing chista elektrichki masala tomonidan bir tenga qimmat. Nega mana? Mendan xafa bo'lma, pribor ko'rsatib turibdi shuni. Qara ekranga etsa 84.2 bo'lib turibdi. Bu nima zazimlaydi? Demak, juda ham katta. Bu nima degani? Elektronlarni bitta dunyodan ikkinchi dunyoga sakrab o'tish joyi o'ta yopiq degani. O'ta ham yopiq. O'ta olmaydi shu yerdan. O'ta olmaganidan qarshilik baland bo'lib ketdi. Shu bemalol o'tib ketgan deydi, yo'llar ochiq. Yayrab o'tib ketib qolgan deydi.
qarshilik bunaqa bo'lmasdi. Demak, zazimleniyani butun ahvolini belgilab beradigan narsa aslida nima ekan? Boyiga juda baqlat bolalar ekanmi? Kirib keldi anaqaga, hovliga. Mahallani ikkita hovlisiga ikkita brigada kirib kelyapti zazimlikni qilishga-da, bir vaqti bo'lib qopti, farazan. Biriga nimjon bolalar, qo'li ham muskullari nimjon, kuvaldani ko'taraman, chaqalib ketyapti zo'rg'a. 3 marta uradi, 3 minut dam oladi. 10 marta uradi, 5 minut dam oladi, charchab ketyapti. Nimjon. Boshqasiga pahlavon qo'llari, muskullari sportsmenlar bo'lgan juda ham baqvat bolalar kelyapti. Demak, nima? Mana shu zazimlikni zo'r deb bo'ladimi? Yo'q. Bolalar uni go'vdasi kuchi hal qiladimi? Yo'q. Biri bitta dona qoqdi. Bir dona. Bitta hovlida 20 ta qoqib tashabdi. Butun hovlini bo'shroq, hech kim yurmaydigan joyiz bormi? Tashlandiroq joy. Ha, mana mana devorlar orqasi bo'mbo'sh, bemalol tisa 20 talab qoqib tashabdi. 20 talab. Kirsa bu bir dona qoqibdi. Bu 20 ta qoqib hammasini bir-biriga ulab, voy, u hamma yoni shtir qoqib tashabdi narsalarni yerga. Mana bu zazimlikni zo'r deya olamizmi? Yo'q. Hali ham deya olmaymiz. Demak, butun ishlarni, butun bahoni kim berar ekan? Va uni qoqqan soni, nima qoqdi, ugolnikmi, turbami, armaturami, yana nima, tramvay relsimi? Na u, na qoqqan narsalarini soni. Na anu bolalarni baqvatligi, qoqayotgan kuvaldasini kattaligi, bu hech narsa hal qilmas ekan, masalani mag'zi pribor hal qilar ekan, priborni ulab turib, o'lchab mana shu yerda kichik yoki teng to'r 10 bo'lsa, o'sha qandaydir qarshilik, qarshilik yer deylik. Zazimlikni. Zazimlikni kichik yoki teng to'r 10 bo'lsa, to'r 10 dan oshmasa, priborni ekrani oxirgi hukmni berar ekan, xolasa kelib o'lchovdik. Bitta dona qoqilganga mensimadikdi. Voy, shu ham bitta dona bilan nima bo'lardi? Dudik, muniki 38 chiqdi. 38 chiqdi. 20 ta qoqib tashaganini qarasak, necha chiqdi? 810 chiqib o'tiribdi. Hatto 20 ta shtir. Mana biz mensimay bir dona qoqamizmi deganimiz yutib chiqdi-da, mana shunga berildi o'sha. Ya'ni maqto yorlig'i desa, o'shanga berildi, zo'r chiqibdi deb. Bir dona bo'lsa ham. Nega bunaqa bo'ldi? Hozir gaplashamiz. Demak, bu narsalar hal qilmaydi. Halli mana shu qarshilik hal qiladi. Qarshilik. Kontur zazimlenani qarshiligi, boshqacha aytsak, elektronlarni yugurib ketayotgan elektronlarni metal olamdan tuproq olamiga sakrab o'tganligi mana shu summarni jami sirtdagi yo'lini ochiqligi hal qilib beradi hamma narsani. Lekin ikkinchi tomondan narsani ko'p qoqsa yaxshi bo'ladi-yu, qarshilik biz ko'p shuni kuzatganmiz desa to'g'ri, to'g'ri, logicki. Prosta shunga boylab qo'ymanglar demoqchiman. Men nimani tushuntirmoqchiman? Odatda qoqilgan shtir soni ko'paysa, albatta yuza ko'paygani uchun tuproqqa tegingan yuza qoqqan sari buni bitta yuzasi, buni bitta yuzasi, buni ko'paygani uchun odatda shtir sonini ko'payishi kontur zazimlenani qarshiligini 4 ohm, 3 ohm, 2 ohm qilib yaxshilashga xizmat qiladi odatda. Lekin ishni bunga boylab qo'ymanglar. Bu hal qilmaydi lekin. Buni hozir ko'rib chiqamiz keyingi darsda. Odatda hal qiladi, to'g'ri. Chunki nimaga yuza bilan bog'liq. Qoqqan sari yuza oshadi-da. O'z-o'zidan mantiqiy zanjir nimaga olib kelyapti bizani? Demak, zazimlinani yaxshi bo'pti, bu zazimlikni yomon bo'pti, dabdala bo'pti deyish hukmini nimaga bog'liq bo'yapti? O'tish yuzasiga. O'tish yuzasiga. Mana shuning uchun ham biz oldingi darsda guvoh bo'ldinglar, ugologga tavsiya qildik. Ugologga tavsiya qildik. Qoqish oson
ve yüze keskin katta bo'lgani uchun. Mana men ugalog top keldim mana. Ugalog top keldim. Mana bitta ugalog. Bu necha ekan mana shtanga sirkul. Mana shtanga sirkul. Mana ekranda ko'rinsa shtanga sirkulni tushunsanglar mana necha turibdi? 30.5. 30 dan sal oshib turibdi, değil mi? 30 tali desek buni. Ve 30 tali ugalog. Yani 30 mm'ga 30 mm degani, de, tomonlari. 30 mm'ga 30 mm. Buni demek aytildi, yerga qoqqanda sug'urib olib, hamma yog'ini qog'oz yopishtirib o'lchab chiqish shart emas. İxtiyoriy bir bo'lagini olib o'lchansa bo'ldi. Faqat teng bo'lish kerak o'sha bo'laklar. Xuddi shuncha armatura kesib oldik, xuddi shuncha qandaydir turba kesib oldik, xuddi shuncha prut kesib oldik, xuddi shuncha tramvay relsini kesib oldik. Bo'l, kichkinagina bo'lagidagi yuza butun qoqilgan badaniga teng kuchli xulosani beradi. Shotda katta bo'lsa necha barobar? Butunligicha hisoblasa ham shuncha barobar katta bo'laveradi-da. Shuni takroriy davomi bo'lgani uchun porsiyalar bo'lgani uchun. Demak, mana ugalokka shu bahona o'zingizlar ham mana ko'rib olinglar. Demak, ugalokka hamma yuzasini qoplash kerak. Mana ichki joyiga taqaylik. Buni qog'ozga. Tarang qilib taqadik va bu tomondan ham taqaldi. Mana shu oshiqchasini qog'oz ortib qoldi, oshiqchasini kesib tashlashimiz kerak. Oshiqchasini kesib tashlash kerak. Demak, mana tekshiramiz. Tekshiramiz mana. Mana bitta aylanib. Mana shu yerdan boshlandi-da, aylanib turib, yana shu yerga keldi. Demak, buni ochib yoramiz. Mana demak, yer bilan qatti teginyapti shu. Mana bu yuzada teginyapti, mana bu yuzada tuproqqa qoqilgandi, mana bu yuzada va mana bu yuzada. Demak, buni shu yuzani yoyib yuborib ko'ringlar. Mana shuncha yuzida tegyapti. Ko'rasizmi yuzani kattaligini. Endi shuni o'rniga prutok, qandaydir prutok shunga teng bo'lishi uchun va prut faqat tashqi tomondan tegingani uchun. Demak, o'sha prutni diametri qanday bo'lishi kerak? Mana bunaqa qalin bo'lishi kerak, ko'rasizlar. Barmog'im oxiriga kelib yopilmayapti. Mana bu juda qalin narsa. Hech kim bunaqa purut qoqmaydi. Ya men katta purut qoqdim, men qalin purut qoqdim deganlar ham mana bunaqa katta, og'ir, qalin purut qoqmaydi hech kim. Va katta va qalin qoqdim degani ham kichikroq bo'ladi, amdoroq purut bo'ladi o'sha. Amdoroq. Ko'rasizlarmi? Bitta arzimagan. Va kichkinagina. Buni qoqishdagi tormoz beruvchi yuzasichi ko'ndalang kesim yuzasi mana shu joyi. Yerni o'yib ichkariga yerni itarib kirgani uchun mana bu yerda tormoz beradi. Badan albatta ishqalanib tormoz beradi. Ko'pchilik mensimagan, ko'pchilik bir xil qalin prutlarni ko'radi, mana bundoqdek ko'ziga u og'ir bo'lgani uchun katta ko'rinib ketadi. Ugolnikni uncha mensimaydi. Vaholanki summarni yuzi ugolnikda mana shuncha bo'yotib. Dumaloqdan shuncha yuzaga erish uchun mana bunday purut qoqish kerak. Hech kim qoqmaydi bunaqa purutni. Mana nimaga ugolning tavsiya qilamiz. Mana juda ham yuza katta bunda. Tag'in ham bu 30 tali, hech kim 30 tali qoqmaydi. Va 50 tali tavsiya qilamiz, 50 tali. O'zi nimaga 50 tali, hamma 50 tali mashhur bo'lib qoldi? Nega 30 tali emas, 50 tali endi qoqish mumkin bo'lgan eng kattasi de, bundan uyog'ini 63larni qoqish juda qiynab yuboradi de. Bu juda tez qoqiladi.
Endi 50 taliyini ko'raylik. Buni rezultati shunaqa zo'r bo'ladiki. Mana 50 taliy. Mana 50 taliy deganimiz 50 mm'li. Shtangani ko'ringlar. Uzr. Shtangil chiqib ketib qoldi mana. Raqamga e'tibor qilinglar. 0 49 u 9 bo'lib turibdimi? 50 ga bor edib turibdi. 50 talida shu. Mana buni 0 ga ko'rsatay mana. Qatdan qarab olsa mana bu 0 ga qaranglar. 0 ning chizig'i 50 da to'xtab turibdi mana. 50 ga 50. 50 mm'li ugolni mana. Odatda shuni qoqamiz-a biz. Tavsiya qilamiz. Buni yuzasini qaranglar. Ko'rinishidan odam mensimaydi. Ko'rinishidan. Yana o'sha usul. Ichidan boshlaymiz. Qarang qilib olib kelamiz, ha? Olib kelib turib, mana bu yana tegingan joyini nima qilamiz? Kesib tashlaymiz. Tekshiramiz. Bitta aylanib chiqish kerak-da. Maqsad shu. Mana. Daje men ko'proq ham kesib olaman mana. Qaytib ham yopilmay qoldi. Shu holiga qaranglar. Atiga mashincha bir qarichan emas. Atigi mana bunda kichkina qarich. Mana bunaqa katta qarich emas, jimjiloq bilan. Atigi kichkina qarichni o'zini qaranglar yuzasini. Mana shuncha yuzida tegyapti. Xulosalar. Ana endi shunga teng kuchli prut men qoqaman desa qandoq bo'ladi u? Ya'ni aylana qilganda shundoq bo'lish kerak-da. Xulosalar. Bu anu qanday desa bo'ladi. Bu anu banishning Red Bull'la ichib yurtdi hamma hozir. Flash yana nima? Mojito'la ichib yurtdi, banishning kolalar bor-ku. Mana shunday bo'lib qoldi. Mana bunaqa qalinlikda hech kim purut, buni purut ham demaydi endi buni. Qaranglar buni. Buni purut ham demaydi. Bu anu buni ko'tarib ham bo'lmaydi o'zi. Ke 2.5 metr qoqamiz, buni ko'tarib ham bo'lmaydi. Bu shunaqa og'ir bo'ladiki. Ha bu ballashka bu ballanka bu prutam emas o'sha. Qaranglar. Nimaga teng kuchli? A bunaqa endi buni uchli qilganim bilan bunaqa yuzada yerni preslab kirishga bu yerdan qoqishga ham odamning kuchi yetmaydi. Uchli qilsa uchli qilsa ham yetmaydi. Va uchli qilsa bo'ldi emas, uchli qilsa bo'ldi. Hamma narsa sipsillu sariyoni kesgandek ketadi degan gap yo'q. Boltani ham uchli qiladi hamma, bolta. O'tin chop bossiz, qiyin. Uruvossiz ikkiga bo'linmayapti, to'nkalar. Yana uruvoz qo'llaringiz og'rib ketyapti. Bittasi aytdiki, "Boltangni chaqlab olgin, bunaqa qiynalmaysan" dedi. Olib borib, chaqchiga olib borib, o'chlik qilib chaqlatib keldingiz boltani. Keyin nima kelin, bundoq qilsangiz, nomiga bundoq qilsangiz, shaq shaq etib bo'linib ketadi. Bo'linmaydi, yana urish kerak. Faqat oldingidan ko'ra to'g'ri, sal kamroq ursangiz ham yoriladi, lekin yaxshigina urish kerak baribir. Eti bo'lmaydi, bolta chaqlanmayotganda men yorvotuvdim, chaqlab keldim endi. 6-sinfda bitta o'g'lim bor, 13 yashar, ke bola mana buni chop desa, shaqillab chop tashamaydi baribir. Baribir og'ir bo'laveradi. Uni yorib kirish kerak buni. Prutni uchli qilib olsa ham bo'l, yerni bo'l, uchli qilsa-chi biz. Kim bunaqa to'mtoq holida qoqmaydi-yu biz buni uchli qilamiz-da, mana bunda qilib olamiz desang oson bo'lib qolmaydi. Boltaga o'xshab. To'mtoqdan ko'ra oson bo'ladi, to'g'ri. 30% ga oson bo'lar. Lekin qoqib bo'lmaydi buni. Modomiki mana bu yuz ekan-a, hamma narsani hal qilyotgan. Demak, bizga
qoqish oson va yuzasi katta narsa kerak, eng effektiv geometriya ugalog bo'lgani uchun. Lekin menga qolsa, menga qolsa. Mana bunaqa narsa yasat, mana agar temir savdosi bilan shug'ullanadiganlar, metal zavodlarda ishlayotganlar bo'lsa, menda taklif bor. Aynan zazimlinani shtirlari uchun mana bunaqa narsa yasasangiz zo'r bo'lardi. Ya'ni ugalokka dvoynoy oz. Bittasi kichkina bo'lib qoldi. O'zi 50, bu yog'i ham 50 tar edi mana. Mana bunaqa konstruksiya bo'lganda, ya'ni doskaga chizadigan bo'lsam, menga qolsa mana bunaqa plus mana. Plus. Mana shu konstruksiya bo'lganda edi 50-50. Bu yog'i ham 50-50. Ya'ni alohida ugalok emasdi, plus shaklida qilingan. Mana bunaqa agar bo'lganda edi bozorlarda. Hammaga shuni tavsiya qilardim. Bunda endi bu tomon to'rtta tomon yuzi silishkim katta va qoqish markaziy o'q joyi bo'lgani uchun qoqish osonroq. Mana ugolni nima prutdan ko'ra ugolni yuza tarafdan yerga teginadigan yuza tarafdan karrasiga effektivni ko'rib chiqdik mana. Real ko'rsatib berdim. Karrasiga effektivni. Lekin ugalokka bitta kamchiligi bor. Markaziy o'q qismi bo'lmagani uchun, mana shu yerda simmetriya buzilgani uchun. Ya'ni qoqilayotganda buni impuls uzatadigan jo'ski tomoni asosan mana bu tomoni, qanotlarni to'qnashgan tomoni va bu tomoni simmetrik emas. Bu yog'ida hech narsa bo'lmagani uchun bu yog'ida uni qoqqanlar biladi, hamesha ugonlik mana bunaqa titrab turadi qoqqanda. Chunki center impulsning moment markazi surilganda, impuls kuvallani berayotgan impulsini bu qabul qilib oladigan, impulsni qabul qilib oladigan mana shu uchi bo'lsa, asosan uchini bu tomoni yo'q, havoni o'zi bir tomondan bo'lib qolgani uchun xuddi og'irlik markazi surilganda impulsni o'ziga oladigan oblasi impuls markazi surilib qolgani uchun hech qachon kuvallani hamma kuchi bittada uzatilmaydi. Kuvallani ba'zi kuchi odam o'shanga qiynalib uryapti, odamni qo'li ishlayapti, odamni qorni ochyapti, mehnat qilyapti, vaqt ketyapti odamni. Lekin urganda 80% impuls uzatiladi, 20% impulschi impuls markazi surilgani uchun nima bo'ladi? Ugolning namlaqa titrashiga ketib qoladi. Shunga yutilib ketadi. Nuqul urganda namlaqa bo'ladi ugolning. Shuning uchun yerni ham boshda to'g'ri kirayotgan ugolning hali yarmiga borganda yerni mashincha o'yib tashlagan bo'ladi. Qoqilayotgan joyini borib ko'rganidan mamincha qilib yerni ochib yuboradi, shal yuboradi. Va mana shu ichkarida ham nito effektini beradi. Ichkarida ham. Bizaga yerni ustidan to'g'ri qoqilib kirib ketayotganga o'xshagani bilan, ichkarida bu mamyo tomonga burilishi mumkin. Mamyo tomonga qayilib burilishi mumkin bir tomonga. Va bizaga uch ko'rinaveradi to'g'ri bo'lib. Yo'q, uch tomonlarichi borgan sari mamlaqa bir yoqqa ketayotgan bo'lishi mumkin. Chunki buni qaddini ushlab turadigan regele joskis berib turgan tomoni simmetrik markazda emas. Markazda bo'lmagandan keyin albatta bir tomonga burilish, uchida urganda tebranish, nuqul tebranadi uchi. Prut tebranmaydi. Prutni bitta yutug'i, prut dumaloq narsa bo'lgani uchun kuvallar bilan urilganda bu yerda og'irlik markazi ham, impuls markazi ham markazda bo'lgani uchun nima bo'ladi? Kuvallarning impulsi zo'r uzatiladi, mana bunaqa 20% kuch uvol bo'lib ketmaydi. Ugolni namlaq vir qilib o'ynab urishga ketib qolmaydi-da. Har urganda gurs etib ko'proq kiradi. Prut tez kirib ketadi. Ugolni shuning uchun ham sekin kiradi. Yutilib ketaveradi namlaq chayqalishga. Chayqalish 20% kuchni yutadi, koordinatsiyani buzadi, kuvallarni chetga otib yuboradi, to'g'ri urganda chetga otib yuboradi. Mana shunaqa qilib ishchini ham qiynaydi,
qoqilishi ham qiyin. Va prutda markazli bitta nuqtada bo'lgani uchun va impuls shunaqa uzatiladi, taq taq etib tochkaga tushadi, kirib ketadi tez-tez. Va u yer tagida bunaqa bukilmaydi. To'g'ri kiradi. Tepasini menimcha yarim ugolnikni qoqib bo'lguncha yarim metr joyi bor, ochib tashlagan bo'ladi anaqa bo'lib. Yerni titib mashta kontakt yaxshi bo'lmaydi. Turpoq bilan kontakt. Keyin ko'm qo'yamiz. Va menimcha tem yopdi-yu, ochib tashladi ham yonini. Mana tebran urib deb turpoq olib ketib ko'm qo'yganimiz bilan nima? Zich turpoqqa yetmaydi u. G'ovay bo'lib qoladi. Mana shu joy yomon bo'ladi, yarim metr. Ya'ni kontur jazimlenani qarshiligini pasaytirishga xizmat qilmay qoladi mana shu joyga. Uchlari bu yoqqa ketib qoladi. Uchi yoyilib, yirtilib ketadi. Bu hammasi shu impulslar markazi bitta joyda emasligidan, kuvallarni bir yoqqa otavurishidan. Qoqish ham qiyin, asabni ham buzadi, uchi shimarilib ham ketadi. Va mexanik mustahkamligi ham bor. Ugolnik albatta ingichka narsa, prut qalin narsa bo'lgandan keyin shimarilmaydi-da u. Mana bunaqa qator noqulayligi bor. Shuning uchun menga qolsa va yoki chetdan, Xitoydan, Rossiyadan olib kelayotgan temir bilan shug'ullanadiganlarga aytar edimki, mana shu plus shaklidagi bir narsani top kelinglar, plus shaklidagi. Mana bu eng zo'r, ya'ni markaz, og'irlik markazi ham, kuvallarni impulsini o'ziga oladigan markaz ham o'rtaga endi jamlangani uchun prutdagi effekt bo'lib kuvallarni otavermaydi ham qoqayotganda tez ham kiradi, yerni ham titmaydi va yuza ham yana katta yuza. Plus bo'lgani uchun yanada effekt arzimagan mana shunday arzimagan 30 tali qoqish oson bo'ladi. 30 tali ugolnik agar bu yog'iga ham davom etgan plus shaklida bo'lganda edi. Buni summarni yuzasi ana endi mana bunaqa katta 50 taliga tenglashardi oddiy ugolnikka. Buni plus shaklidagi esa juda ham tez qoqilardi. Yuzachi usha mana bunaqa katta bo'lardi. Chunki yana bor deb yo'da. Yana qo'shimcha ikkita qanotga erishdi. Ularning yuzasi bor. Mana buni men tavsiya qilardim, lekin afsuski bozorlarda bunaqa plus shaklidagi endi buni ugalokam deb bo'lmaydi, bilmayman nomi nima. Plus shaklidagi yo'q. Bo'lganda shuni tavsiya qilardim hammaga. Demak, mana buni bildik, nega ugolnik qoqish kerak? Ana endi modomiki yuza bo'tda tuproqqa teginish, elektronlarni metal olamidan tuproq olamiga sakrab o'tganligi chegara asosan hal qilib berar ekan masalani. Ana endi mana shu yuza haqida, yuzadagi nuanslari mana bu haqida keyingi darsimiz gaplashamiz. Ya'ni modomiki shunaqa ekan, demak, bitta 50 tali ugalok. Bitta 50 tali ugalok. Mana qog'ozini olaylik. Mana bu 50 tali ugalokning yuzasi mana. Demak, qoq o'rtasidan bo'lamiz. Qoq o'rtasidan bo'lsak, yo bu ham katta bo'lar ekan. 3 ga bo'lamiz mana shu yuzani. Shu yuzani 3 ta prutdan tashkil qilib ko'ramiz. 3 ga bo'lamiz mana. Teng 3 ga. Teng 3 ga bo'lindi. Markerga o'rab ko'ringlarchi, qanaqa bo'lar ekan. Chakras. Chakras. Daji markerdan ham sal kattaroq qoqish kerak ekan-da mana. Markerda o'raganda o'tib ketyapti ozgina. O'zi shunaqa markerdan sal qalinroq qoqiladi o'zi odatda prutlar. Demak, bu 3dan biri. Mana 3dan biri. Yana bitta kesib olsam, yana bitta qoladi. Marker deydik. Demak, ko'rasizlarmi? Bitta dona, bitta dona 50 tali ugalokka 1 metr qoqilgani, bitta dona mana shu 50 tali ugolnik 1 metr qoqilgani. Mana bunaqa marker, markerdan ham sal qalinroq prutlarni 3tasini qoqsagina tenglashadi bunga. Effekt tomonidan 3tasini qoqsa. Shundagina yuzasi tenglashyaptida.
Mana shu darajada ugolnik effektivlik. Mana buni 3 tasini qoqish kerak shunga tenglashish uchun. Ana endi mana shu haqida keyingi darsimiz davom etamiz va shundan boshlaymiz. Demak, yuza muhim ekan, demak, yuzalarni tashkil qilsa bo'ldimi? Ha? Bittani o'rniga bundan 3 ta qoqsam yoki bundan ham ingichka qalamdek narsalardan 8 ta qoqsam, ha? Yoki mix. Bir paytlar hozir mixlar yo'q bo'lib ketdi. Tomlarni, pollarni qoqqanda tomlarni starab starapilalariga katta 250 litrli bir qarichli mixlar bo'lardi. Katta mix. Hozir hamma yo samarez bo'lib ketdi-da. 250 litrli mix ham yuzasi bormi? Ingichka bo'lgani bilan, ha, o'zi ingichka bo'lgani bilan qandaydir yuzaga egami? Mix ham. Mana bunaqa qilsam-chi, hisoblasam 50 litrli ugolnikka masalan 800 ta mix to'ri kelsa yuzasi. Mix yuzasi kam juda. Lekin 800 tasi shunga tenglashsa, 800 tasi. Demak, shu ugolnikni 1 metr qoqqandan ko'ra hovlimni orqa tomonida hech kim yurmaydigan bo'sh yerim bor ekan yoki hovlim jarga tutash ekan. Bekor ham yotgan yerim bor ekan. Mix qoqish oson u. Mixni nima? Yosh bolaga bersa ham mashinani qoqib chiqqunchisi o'tirib bir ursa mixni hattoki qo'lda ham bosib tiqib qo'yish mumkin-da. Yumshoq turib qolgan. Mixni qo'liga bir shoda bersa-da 800 ta. Mashina hammasini orasini ozgina-ozgina ochib mana tiqib chiqdim hammasini yerga. Keyin bir-birigimda simda boylab chiqqan desak, demak, teng kuchli bo'laveradimi? Modomiki yuzalar tenglashar ekan, bo'ldimi? Shunda ish bituradimi yo'q boshqa nuanslar bormi? Mana bu haqida gaplashamiz. Keyingi darsimiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.